assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari siz bilan yana youtube ijtimoiy tarmog'i orqali uz texnika kanali bo'lyapti kanalimizni qo'llab quvvatlab bir dona lak tugmachasini bosib qo'yib obuna bo'lmagan holda tomosha qilayotgan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchalarni yoqib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik shunda ushbu chiqarayotgan yangidan yangi texnikalarimiz narx nalarini birinchilardan bo'lib bilib olishingiz mumkin va albatta ushbu texnikalardan izlaganlar bo'ladigan bo'lsa marhamat xarid ham qilishingiz mumkin azizlar eslatib o'tamiz agarda kimdadir sotiladigan texnikalardan bo'ladigan bo'lsa mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilsangiz sotilishida biz yordam beramiz biz esa uzoq cho'zmagan holda ushbu dasturimizni boshladik marhamat tomosha qiling azizlar bizning bugungi ushbu dasturimizni qashqadaryo viloyatidan ushbu погruзchиk traktorimiz boshlab beradi pogruzchigimizning holatini aytib o'tadigan bo'lsak идеalniy holatda ishlab turgan texnika hozirda ham deb aytib o'tishmoqda xarajatdek расход ishlar hech qayerda yo'q ishlab chiqarilgan yillar bir ming yil ekan xullas <laughs> идеальный holatdagi texnika akalarimiz olib faqatgina foydalanishadi deb aytib o'tishmoqda 75 million so'm so'ralmoqda ekan kelishamiz ustida deb aytib o'tishgan mana shu ekrandagi raqamlarga bog'langan holda qo'shimcha ma'lumotlarga bo'lishingiz mumkin manzil qashqadaryo shahri bizda demak aziz kuzatuvchilar biz esa navbatni keyingi texnikamizga beramiz ushbu mt 80 traktorimiz sotuvga qo'yilgan texnikamiz о sotiladi aziz do'stlar narxlar ham kelishilgan holatda holatini aytib o'tadigan bo'lsak ishga tayyor holatda hamma joy radnoy ishlab turibdi hozir ham deb aytib o'tishmoqda xarajatlik ishlari yo'q 3800 so'ralmoqda ekan ushbu texnikamizga kelishamiz deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumotlar ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilgan holda bilib olishingiz mumkin manzil toshkentda <hazadar> Hozir <hazadar> bizning o'tgan dasturlarimizda belarus o'n yigirma texnikalardan so'ragan akalarimiz obunachilarimiz bor edi marhamat ushbu belarus texnikamiz sotuvga qo'yilgan holatini aytib o'tadigan bo'lsak yurib turibdi deb aytib o'tishmoqda yili 2008 yil truba kompresorlar ham ishlaydi texnikami deb aytib o'tishmoqda olib faqatgina foydalanishadi akalarimiz xarajatlik ishlaydi hech qayerda yo'q deb aytib o'tishmoqda 160 million so'm so'ralmoqda ekan texnikamizga kelishamiz ham deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzil xorazmda ziz bizsa juda idealni darajada yasalgan qo'lda yasalgan ushbu mini traktorimizga navbatni beramiz aravasi tirkamasi bilan sotiladi deb aytib o'tishmoqda holatiga keladigan bo'lsak yurib turibdi idealni holatda hamma joyi soz texnikamizning benzin matorlar qo'yilgan texnikamizga xarajatlik ishlari yo'q 9 million so'm so'ralmoqda ekan tirkamasi bilan kelishamiz usta deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumot savollar bo'ladigan bo'lsa xuddi shu ekrandagi raqamlarga bog'lanishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzil xorazm go'rlanda hozir bizning o'tgan dasturlarimizda belarus o'n ikki yigirma birning идеальныйlardan so'ragan obunachilarimiz bor edi marhamat ushbu belarus o'n ikki yigirma bir texnikamiz sotuvga qo'yilgan состоянsi aytadigan bo'lsak zo'r holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqda ikki ming o'n ikkinchi yil ishlab chiqarilgan yillari xarajatlik rasxodlik ishlari yo'q faqatgina ishga soz holatda ishlatish kerak texnikani deb aytib o'tishmoqda o'n olti ming narx so'ralmoqda ekan kelishamiz ustida savdosi bor albatta deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga bog'lanishingizni murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzil toshkent yangi yo'lda azizlar be'sa navbatni keyingi ushbu tqr rusumli traktorimizga beramiz tqmz holatini aytib o'tadigan bo'lsak xarajatlik ishlari yo'q yurib turibdi ishga soz holatda deb aytib o'tishmoqda texnikamizni olgan odam baraka topadi texnikamizdan yaxshi holatda bir ming to'rt yuz so'ralmoqda ekan ushbu texnikamizga kelishamiz oastga ham deb aytib o'tishgan qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik manzil samarqand ishtixonda azizlar shu bilan bizning bugungi ushbu dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling keyingi yangi dasturlarda uchrashguncha xayr